Assalomu alaykum. 3-chi qismga keldik aziz do'stlar. Mana 65 yosh bilan xonaxonimizni tabriklab Anvarbek Matmurodov bilan mana xonadonlarga keldik. Mana Biruniy haykali sog'inganlar bormi? Qoraqalpog'iston Respublikasi Biruniy shahri. Sog'inganlar bo'lsa, bemalol tomosha qilishlaringiz mumkin. Zapisasiz. Mana sostab bilan yetib keldik. Aynan. Tabrik loyihasi biz bilan qolamiz. Aynan shu. Guliston momomizni 65 yosh bilan tabriklaymiz, muborakot qilamiz. Aynan shu nevaralar nomidan, farzandlari nomidan, Fyodora Berg nomidan, aynan Guljahon qizi nomidan tabriklaymiz. Moskvada yurgan yurtdoshlari nomidan, shu ukalari, singillari, qizlari, nevaralari nomidan aynan Guliston momo 65 yoshingiz muborak bo'lsin. Jannatim onam gullar bilan va tortlar bilan. Biz bilan qoling. Tayyormisiz? Zapisasiz. Azizlar, mana Biruniy shahri. Assalomu alaykum. Qarmoqlar. Tushirib turibman mana zapisda. Qani dadalaringizni barmo Moskvada yurganlar. Kim balasizsan? Yo'q Moskvada. Yo'qmi Moskvada yurganlar? Salom yollab qo'yinglar. Barmo dadalaringiz, opalaringiz Moskvada yurganlar. YouTube'ga chiqadi, YouTube'ga. Aziz do'stlar, mana Biruniy shahri. Abu Rayhon Biruniy. Sog'inganlar bormi Biruniy tumani? Azizlar, mana tabrik loyihasiga yetib keldik. Guliston momamizni albatta 65 yoshi bilan barcha qarindoshlari tabriklab, uni surpriz qilishmoqda. Ketib qizdimi? Yo'q. Ketdik zapisdamiz. Onajonlarga. Thank you.
Turaman kelasin. Az en yeni yakınsını veriyorum. Şuma apa, biz kastık ucağın değil mi? Fark etmez, görür. İyi görür. Öyle görürler. Böyle, şu kanallara değilse. Kettik 3000. Qani tilakla eshitamiz akalarimizdan shu mamamizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amin. Kettik. Amin. Yeah.